Bugun bizni Kazan yo'nalishi bo'yicha avtobus reysimiz soat 18:00 da jo'nab ketadi. Hozir men sizga ikkinchi etajda har doim takrorlab o'taman, ofisimiz joylashgan deb ofisimizni ko'rsataman. Qani ketdik. Liftdan kirib bemalol ikkinchi qavatni bosasiz. Endi esa ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda chiqqandan birinchi, ya'ni ikkinchi qavatda bizning ofisimiz joylashgan. Ofisimizni esa yaqinroqdan kuzatishimiz mumkin. Mana bizning ofisimizni ko'rishingiz mumkin. Ofisimizda esa yo'lovchilarimiz bor ekan. Yo'lovchilarimizdan qayerga ketayotganlarini bilib olamiz. Assalomu alaykum, qayerga ketyapsiz? To'xtang. Assalomu alaykum, qayerga ketyapsiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat, Allohga shukr. Bezovta qilib qo'ydingiz siz ham, uzr endi. Yo'q. Qayerga ketyapsiz? Kazanga ketyapmiz. Kazanga bilet narxlarimiz qancha bo'lyapti? Yaxshi, 715 ming ekan. Hamyonbop. Oldin ham avtobus reyslaridan foydalanganmisiz? Ha. Biletni asosan qayerdan xarid qildingiz? Polka endi onlaynda telefon qilamiz, endi kelib shu yerdan. Tushunarli. Hozir ham onlayn xarid qildingizmi biletni yoki kelib Yo'q, turib? endi kelib to'ladim, no, просто telefon qilib zayn qo'ydim. No, lekin ha, telefon qilib zayn qilib bo'lgansiz, juda tushunarli. Ma'lumotni qayerdan oldingiz? Shu haqida, reyslarimiz haqida ma'lumotlarni. Masalan, ofisimizgacha kelib o'tirgan ekansiz. Oldin kelib ketgan tanishlar aytishdi. Aha, tushunarli. O'sha Oldin nomerini ketgan berishdi. tanishlaringiz. Hozir bir o'zingiz ketyapsizmi yoki sheriklaringiz ham bormi? Bir o'zim. Aha, bir o'zingizlar ekan. Muhimi qonuniymikan? Ha, qonuniy hammasi. Avtobusimiz pastda turibdi. Uni ichki sharoitlari bilan tanishib chiqdingizmi? Yo'q, Ishonch hali hosil ko'rganimiz qilishmi? yo'q. Xudo xohlasa endi. Bo'ldi, Xudo xohlasa hozir biz sizni olib tushamiz, ko'rasiz va boshqalarga ham tavsiya qilishingiz mumkin. Ehtiyot bo'ling. Yo'lovchilarimiz bugun rosa ham ko'p ekan. Hozir birozdan so'ng posadka jarayonlari boshlanadi. Siz bilan esa avtobusni ichki qismi bilan tanishib chiqamiz. Yuring. Marhamat, bemalol oldinda yurishingiz mumkin. Vau, avtobusning ichi salqingina ekan. Maza qilib ketasiz, Xudo xohlasa. Ha, Xudo xohlasa sharoitlari ham yaxshi ekan, o'rindiqlari keng. Bemalol Bemalol o'tirib ko'rsangiz ham bo'ladi, bemalol. Bemalol o'tirib ketsa ham bo'lar ekan. Albatta. O'rindiqlari keng. Hammani. Ba'zilariga uncha o'rindiqlari torroq, yaxshi ekan Normal. sharoitlari. Zaryadchik joylari bormi? Joylari hammasida bor ekan. Bemalol telefoningizni zaryadkasi o'tib qolsa ham o'ylanib o'tirmaysizda, bemalol qo'yib ketsangiz bo'ladi, foydalanib. Yaxshimikan axir? Sharoitlari yaxshi, Sharoitlari yaxshi. hammasi komfort. Boshqalarga ham tavsiya qilgan bo'larmidingiz? Masalan, yaqin tanishlaringiz bo'lsa. Xudo xohlasa endi tanishlar hammasiga tavsiya qilamiz. Rahmat sizga. Shu firma bilan endi kelib ketamiz, Xudo xohlasa. Kazak bus zo'r deb qo'ying, bitta ekranga qarab, Kazak bus. Kazak zo'r. Rahmat sizga. Sizni kuzatishda davom eting, qadrli yurtdoshlar. Xayr.